Yasin, привет! Oy, eng zo'r kayfiyat Yasinda. Qolgan hamma uyqusirab yuribdi. Ну да, заставили человека встать в 8 утра и собираться. Я вообще не спала, ротик. А всё, Bu вообще uxlamabdi. Ertalab vaqtli turish kerak deganim uchun. Ha, bular zo'rg'a turibdi. Soat 8da отдых kuni ham uyg'otganingizdan keyin deyapti. A bu ishkalchi, bu ishkal. Bu ishkalchi, bu ishkal. A? Shu o'tmoqchi, qaranglar, yordam ber. Shunga shu qizuvda, i o'sha. Voy, katta ish qildi. Choch chiqaraylik, i bum.